Qayerdasan? А? Ақтау. Qayerdasan? Откуда ты? Ақтау, Ақтау. Вау. Ты, Ақтау. ты сколько лет? С детства. Сколько лет? 25. Да. 25. Meni o'zbekcha so'ylasam tushunasanmi, aziz bo'lsa ham? Қалай түсінбеймін. O'zbekcha tushunmaysanmi? Орысша. На русском, на русском. Кто-то замужем, кто-то нет. Какой? Ляззат какой деймін ба бірдеңе. Ay, Nima? Ha, ay, перевод qilib tur, перевод. Og'zini qanday зубной pasta deb yuborar ekan? Qanday зубной pasta juvasin deydi. Глистер. Glitter. Colgate'mi, mentolmi? Глистер, глистер. Glister. Glister. Ay, перевод qilib ber, перевод. Ay, Эмвейский глистер. Ha, gapir. Nimada yuv ekan? Nimada yuv ekan tishini? МВ глистер. MB, MB menikinday, manikiday. Зубной pasta. Glisterda yuvmasin, ayt, qo'tag'imda allergiyasi bor ekan. Glister. Qo'shma toshdi. Tag'in allergiyasi bor deydi. Тебе мен жігітім болды. Men yigitim deydi. Men yigitim, rashk qilaman deyapsan, Sardor bu. Sen rashk Ating kim, jonim? Ating kim? Isming kim? Очки шешші. Очки ng shesh deydi, очки ng. Ko'zim ko'rmaydi, bir ko'zim ko'r. Ko'zingga qo'tag'im deydi. Көзге Ating қотам. kim? Ating. Сөйтіп отырасың ба? Ating kim deyapman, a, Fransua. Ati kim? Sening ating kim deydi. Зара. Voh. Мен тиктогыма жазыл. E, buni olib kirmoqchiman, bu jalablarni hammasi TikTokka. Olib kir, olib kir, olib kir, uni g'irlan, olib kir. Bir o'zim bir buyog'ini ochib, korobkasini, motorini ko'ray. Faqat qizlar, faqat qizlar. Zo'r narsalar ekan o'g'illar. Yo bo'yanib olganmi, a? Yo ko'zimga shunday ko'rinyaptimi koreys qizchalarga o'xshab, a? Yo bo'yanib olganmi? Men bir qishloqda balasida bilmayman ta jaydari. Шпаклёвка qilgan, bo'yalgan bo'lsa bilmayman ta o'g'illar, urilgan, turtilgan bo'lsa ham, a? Men bilmayman ta, farqiga bormayman ta o'g'illar, yo нормальный narsalarmi? Sizlar ko'zlaring bilan ham qarang qani. Voy voy voy, Siti tog'a, rahmat. 3x qani, qizlar ko'rinmasin ko'zlaringga. Am qilib yuboringlar, qo'lang. Sikanglar, shot ko'rib, shot ko'rib, shot ko'rib quturasin, shot ko'rib qaltirasin bu. Onni yo'qlar, beburtlar. Давай, ketdik. 3x. Siti, Siti. Siti. От души, Siti, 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 Siti. His qilyapsanmi? His qilyapsanmi? Botyaptimi? Siti! Красавчик! Joning sog' bo'lsin, akam. Siti tog'ob, подписка qilib qo'yinglar. Xuddi menda yangi akkaunt ochibdi Siti tog'a ham. Kim bo'lsa ham. Abu Bandit, Abu Bandit. Bir minut qol, bir minut qol o'sha. Ты не, ты только с узбеками сидишь, да, там? Да. А сонда не ма? Nelar kirmaydi. Siti! Подписка bo'lamiz, topajinga Siti. Ay, Мне там, не, Ha, qachon olib kirasan bu jossachalarni? Qachon olib kirasan TikTokka? TikTokkami? Farqi Ha. yo'q. O'zimi? TikTokka ya, ha deydi, kiraman deydi. Qachon? Mana ertaga ertadan olib kiraman buni. Ertaga. Olib kir, olib kir. Hammasini Ertadan olib kiraman. Shartdan, Hammasini olib. shartdan, на желание. Hammasini. На желание qashimda qirib o'tirma seni. Куриный пицца. Может, Hammasini olib. Tomoqda. Qara, jonkachalarga oson shart beraman, jonkachalarga oson shart beraman. Hammasi. Желание beraman deydi. Желание beraman deydi. Qo'limda Мен маған беремін. Немен при чем тут? Qo'limni suy 3 marta. А? Qo'limni suy 3 marta. Qo'limni suy. Нахуй? Yo'q, onangni sol. Shartimni qil. Dardimni qil. Qo'limni suysin. Sen suyib yubor o'rniga, sen suyib yubor. Давай. Nima, bir suysan? Bir suysan? Bir suysan? Shu barmog'ingni amingga tiqaman, shu barmog'ingni amingga tiqaman, janob. Ana shu barmog'ingni amingga tiqaman, janob. Suy. Ay, oson shart beryapman. Qo'limda o'tsin ketsin, tamom. Suysan sonra. Ey, просто telefondan o. Telefondan o. Bola. Ey, birovni qo'lini suyish tabarruk nahri, suy. Suymayman deydi. Sen suy. Man uni suyaman, o'rtog'ing bor. Yutqizding mo'may, yutqizding, suy, shartimni qil, haqqimni ber. Qil. Uch marta. O'ylamoq bo'ladimi? Bor, ketarman. Bitta Xo'lang, o'rniga eski Tanzila opan qizlar. Ikkitasi zo'r ekan. Lekin alkashma deyman-da onag'anlar, a. Ko'p ichami deyman-da. Ha, tog'a? Ko'p ichami deyman-da, xo'lang sizga. Ko'p ichadi, yo'q. Sampo! Kelsin. Kelsin aytyapti. Mangol. Kelsin. Otani huzuriga kelsin. Gvadalupe balasi. Qani? Qani, ko'rmayapman.